Xalqimizda do'sting kimligini aytsang, sening kimligingni aytaman degan gap bor. Shunga ko'ra, farzandlarimizning kimlar bilan yurgani, jo'ralari va do'stlari kimlar ekaniga qiziqamiz. Yaxshilarning farzandlarini ulfat tutsa, quvonamiz. Aksincha bo'lsa, xavotirlanamiz. Ammo butun boshli yurtimiz rahbarlarining do'stlari yo dushmanlariga aralashmoqni bizning ishimiz emasdek beparvo bo'lamiz. Keling, shu yurtning otalari sifatida bunga ham bir oiladek qarab, mulohaza qilib ko'raylik. Nima deysiz? Qo'rqmang, bu shunchaki mulohaza, xalos. Rahbarlarimiz ishiga aralashmasligimiz uchun omma xalqni qasddan o'ralashtirib qo'ygan gaz, benzin, suv, maosh, soliqlar, yo'l ko'prik kabi arzimas muammolarni chetga surib, bobolarimizdek do'ppini yerga qo'yib o'ylab ko'rsak, ahvolimiz ancha chatoqqa o'xshaydi. Qaysidir birimizning farzandlarimiz yurtga boshliq bo'lib olib, yonlariga boshqalarimizning farzandlaridan yordamchilar tayinlab, o'g'lonlarimizdan milisa, qozi, g'aznachilar, viloyat hokimlari yu allambalo ayg'ochlar yasab olib, xonimizni juda xarob qilib tashlab diya, oralarimizdan paraga toza ulug'larimizning o'g'il va qizlariga turli bahonalar bilan terrorchi, buzg'unchi degan tamg'alarni yopishtirib, birgina milislar bilan uylariga bostirib kirib, kitob chiqdi, o'q chiqdi desa, ishonib yuraveribmiz. Unaqamas desak, masjiddagi imomlarimizni ham turli aldov, hila va qo'rqituvlar ila o'zlarining yo'llariga yurishga majburlab, go'yo sobini o'zimizdan yasab, bizlarni og'zimizga elak tutturib, sukutga hamroh ettilar. Qo'shnilarimizning qizi ersiz tug'ib qo'ysa ham, yarim yolong'och yursa ham, ana u deputat xotinlar o'ynash o'ynab rasvogarchilik qilsa ham indamabmiz. Mahallamiz otinchasini Qur'on o'qitgan uchun so'roq-savolga tortib, televizorlarda yomonlasa, churq etmabmiz. Bu ketishda yaxshi yomonni farqiga bormay qoladigan noshudlarga aylanib qolmaymizmi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqinda odamlar ustiga aldovchi yillar keladi. Unda yolg'onchi rostgo'yga chiqariladi, rostgo'y esa yolg'onchiga chiqariladi. Xoinlarga ishoniladi va omonatdor kishilar xoinga chiqariladi. Ruvoy biza nutq qiladi, dedilar. Ruvoy biza nima u, deyildi. U zot o'zi past noloyiq pastkash odam ommaning ishi ustida, odamlar ichida gapiradi, deb ogohlantirgan davr shu davr desak xato qilmagan bo'lamiz. Yurtning barcha ziyolilari el ko'zini bilib-bilmay shamg'alat qilaverganidan keyin faxshga botganlar, sotqinlar, behayolar yaxshilarimiz sanalib, taqvodor rostgo'ylarimiz esa yomonlarimiz deb biladigan bo'ldik. Rahbarlarimizning qilmishlari ko'z o'ngimizda, ularning aldovlariga, yurtga qilayotgan xiyonatlariga allaqachon ko'nikdik. Hatto rahbarlar xalqni aldamasa, ajablanarli ishga aylanib qoldi. Aldasa ham, yurtni talasa ham, qamamasa, o'ldirmasa, yurtdan quvmasa bo'ldi deydigan bo'lib, uyatli ahvolga keldik. Boshimizga kelayotgan rahbarlarni yengilgina kuzatsak, ular musulmon yurtlariga 20 yillab bombalar yog'dirib, qirg'in qilgan Amerika va Rossiyaning pinjiga suqilib, ularni do'stlarimiz deydi. Uyg'unlarimizni go'shtini yeguvchi Xitoyni esa hamkorimiz deb suyadi. Gudaklari zolimlar bombasidan burda-burda bo'lgan, uylari vayron qilingan, masjidlari buzilib faryod chekayotgan birodarlarimizni esa terrorda ayblashadi. Bu hech ham aqlga sig'imas ahmoqlikdir. Uzoqqa bormaylik. O'z oramizda dinini himoyasiga chiqqanlarni oldingi yahudiy, kofir prezident qamab qatl qilingan bo'lsa, bunisi ozod qilay demasdan hozirgacha qamoqlarda ushlab turibdi. Va yana qamamoqda. Uyalmay, netmay, erkaklarning soqoliga, ayollarning hijobiga osilmoqda. Bunaqa kofir tabiatlarni masjid minbarlaridan o'zimizga duo qildirayotgani xorlik ustiga xorlik bo'lib qoldi. Aslida bola chaqamiz uyimizdagi nochorliklarga ovora bo'lib, o'zimizdan chiqqan yurtimiz dushmanlarini, mullalarning ishlarini tergashdan ancha uzoqlashib ketibmiz. Farzandlarimizni tergab turganimizdek, bularning ham do'stu dushmanlarini tekshirib turganimizda yaxshiroq bo'lardi. Hozirda yurt yalasi kattalashib, fasod olgan ko'rinadi. Boshliqlardan najot yo'qligini har bir oqil ko'rib turibdi. Bu xoinlar o'zlariga do'st deb kofirni tanladi, dushman deb musulmonni tanladi. Bunaqa ola qarg'alardan do'st tanlaganlarning yemishi axlat bo'lgani bois ulardan yuz o'girsak va ular dushman deb tanitayotganlarni do'st tutsak to'g'ri bo'ladi. Zero, faqat Alloh va Rasulining do'stlarigina haqiqiy adolatni hayotga qaytarishi mumkin. Ana bu kimsalarning yonida qolmoq esa ham dunyoyimiz, ham oxiratimizni bulg'amoqdan o'zga natija bermas. Aziz musulmonlar, bu zolim rahbarlar kimlarni do'st tutayotgani bugun ko'z o'ngingizda. Shunday ekan, ulardan yuz buring.
Ular düşman tutayotgan iymonli o'g'lonlarimiz esa bobolarimizning azizligiga barchani chorlovchilardir. Bas, bu da'vatni ijobat qiling, toki qiyomatda o'sha ola qarg'alariga ulfat bo'lib tirilmang. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ Hamda sizlardan faqat zolim kimsalarning o'zigagina yetmay, balki barchaga yetadigan balodan saqlaningiz va bilingizki, albatta Allohning azobi qattiqdir. Anfor surasi 25-oyati.